Assalomu alaykum. Belgi rejasidan ikkita yaxshi bo'lgan bemorimizga chelak ko'tarib ko'ramiz. Keyin bo'lsa videoni boshlaymiz. Aka, bitta chelak ko'tarib bering. Bemalol ko'tarsa bo'ladi, xohlagancha ko'tarib beradi. Gap yo'q. Bera olamadimi? Yo'q. O'ngga ko'ringchi. Aka, bitta mana chelak ko'tarib beringchi. Chotki chelakda ko'rib turibsizlar. Rahmat. 20 litrli chelak bo'lsa, yarim 10 litr suv bor, 10 kilogramm yuk tugan. O'zimga ko'tarib, men ushoq qo'yapman. Lekin akalarim zo'r ko'tarishdi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Akamdan boshlasam, aka qaysi viloyat, qaysi tuman, qaysi? Jizzax viloyati Zomin tumani. Zominni akam kelganlar, tog'i nafasidan, havosidan nafas olib bo'lgan akamlar. Faqat ozgina muammo bilan greji bo'lgan ekanlar. Aka qattiq olib qoldi o'shani. Mana shunday oldi. Boksa bilan oldi tarafi. Hop, necha millimetr greji chiqdi? 4 millimetrdan 3 ta. 4 millimetrdan 3 ta Jizzaxlik o'zini yozib qo'yamiz. Kommentariyada yozib qo'yamiz. Endi bu ikkinchi kelish. Birinchi kelganingizda normalniy qiyshayib qoladi. Og'riqlar yaxshigina. Hop, bilganingizga qancha bo'ldi? 2 yil. 2 yilcha bo'ldi. Muolajalar olib turasiz. Uncha doktorxonaga yotdi. Dorikorlar. Og'riqlar bo'ldi baribir va mana birinchi kursda shu joy qattiq og'rib, sal qiyshayib keluvdingiz. Shunday. Birinchi kursdan ketganingizdan keyin hozir mana ikkinchi kursda og'riqlar qanaqa? Zo'r, ha, bugundan yaxshi, juda yaxshi. Mana chelak ko'tarib oldim, hammasi yaxshi-da. Bugun zo'r. Yurishi, veliklar hammasi bo'ldi. Biz uyga vazifalar beramiz, yurish veliklar o'shalarni hammasini qilsa bemorlarda inshaalloh muammo bo'lmaydi. Rahmat hozircha sizga. Aka, xush kelibsiz. Bu sizni ko'pinchi kelishingiz, a? 4-mi, 5-mi? 4-chi kelishlari akamni. Akam 6 oy, 7 oyda bir profilaktikaga keladi. Aka, birinchi kelganingizda qatoqroqdi. Birinchi kelganda mana shu belimni shu oyog'imdan tortadi. Necha millimetr edi greji? 4 ga 7, 4 ga 3. 4-7, 4-3 ikkita greji bilan boshqa joylarga ham oldin murojaatlar bo'lganmi? Bo'lgan, undan foyda berdim. Endi cho'zdik, dori qolsiz, muolajalar qildik. Mana 4-chi kelishingiz va tanishganimizga taxminan 2 yilcha bo'ldi. Birinchi kelganlarmi? Yo'q. Taxminan yozga keldim. Yozdagi birinchi muolajangiz. Mana tanishganimizga 6 oy, 7 oy bo'ldi. 6-7 oy ichida sizga hech qanday dorikorlik qilmadik, og'riq qoldiruvchi og'riqlaringiz ushlab turmadi. O'zingizni shuncha oy ichida yaxshi his qildingizmi? Yaxshi. Bemalol ishlaringizni qildingiz, uyga borib, mana chelaklarni ko'tarasiz. Endi profilaktika qilamiz. Agar siz qaysi viloyat, qaysi tumandan? Surxondaryo viloyati Sherobod tumani. Mana Surxondaryoda Sheroboddan kelmoqchi bo'lsangiz, so'rasanglar bo'ladi. Jizzaxdan Zomindan akam so'rasanglar bo'ladi. Belgi rejasini davlat uchun pastda nomer qoldiraman, akalarim muolajasini boshlaymiz. Akalarimni qizdirish jarayonlarini boshladik. Bizda hech qanaqa dori ukolsiz muolajalar bo'ladi. Tabiiy usulda bo'ladi do'stlar. Umurtqa pog'onasi qirsillatiladi va orasidagi bosim, havo chiqib ketadi qirsillash jarayonida va og'riqlar pasayadi, bosim yuzasida siqilib turgan bo'lsa. Ikkinchidan, umurtqa pog'onasida cho'zilishlar bo'ladi. Barmoqlardan olsamiz, cho'zilish jarayonida yallig'lanishga ketib, ezilgan umurtqa ma'lum miqdorda elastik bo'lib o'z joyiga qaytadi. Va sizga uyga vazifalar mashqlar berib yuboriladi. Eng asosiy joyi shu. Bularga ham uyga vazifalar berib yuborilgan. O'sha vazifalarni qilsangiz tuzalasiz. Qaysidir greji bo'ldingiz va qaysidir kasbdan bo'ldingiz. Masalan, kimdir taksist, kimdir bozorchi, kimdir ofisda o'tiradi. Shu narsadan greji bo'ldingiz, ya'ni uyga vazifa bermasdan muolajani qilib uyingizga qaytarib yuborsangiz, ertadan yana o'tirsangiz, yana ishingizni qilsangiz, greji chiqaveradi. Lekin biz uyga vazifa berib yuboramiz. Uyga vazifa umurtqa muskullarini baquvvatlashtiradi. Va mana shu baquvvatlashtirish natijasida siz narsa ko'tarsangiz ham, taksistlik qilib o'tirsangiz ham, ofisda o'tirsangiz ham greji bo'lmaysiz. Shuning uchun ko'p doktorlar uyga vazifa bermaydi. Biz uyga vazifa beramiz. Kelsangiz o'shalarni olib ketasiz, pastdagi nomerga murojaat qilib. Uyga vazifalar nima berilishi qiziqmi? Kommentariyada qiziq deb yozib qoldiring va surxondaryolik, jizzaxlik aka-opalarimiz bo'lsa, shu yerdamasizlar, ha shu yerdamiz deb kommentda yozing, like bosing. Grejasi bor do'stlarga jo'nating. Biza qizdirish jarayonlarini yakunlab qirsillatishga o'tamiz. Qo'yib berasiz. Ikkinchi tarafga qarab oladilar. Ertalab ham akalarimni qirsillatganmiz, bo'sh.
va bu kechki muolajalari bir kunda 2 mahal bo'ladi. Ertalab 11 da kelishsa 12 da bitta, keyin mana kechki payt 5-6 da va ertaga bular ketishadi uyga. Bir sutka muolajamiz. Sizlar bir sutkagina muolaja qilamiz. 10 kunlab muolaja qilmaymiz. Yotib qolmaysizlar. Ertasidan ishga chiqib ketsa bo'ladi. Mana hozir aka ertadan bemalol ishga chiqib ketsa bo'ladigan holatmi? Og'riqlar qo'yib yuboradimi? Qo'yaveradi. Og'riqlar umuman yo'qolib ketmasligi mumkin birinchi kursda. Bundan ancha yaxshi bo'ladi. Bemalol ishga chiqib tirikchilik qila oladigan ahvolga kelinadi. Asosiy narsa grejada harakat. Ketdi, bismillah. Alloh shifosini bersin. Sekin tushiramiz. 1, 2, 3, 4. Gap bo'lishi mumkin emas. Siz shunaqadan taxminan nechta zarbaga chidaysiz? Yozib qo'ying. Akam muolajalari o'z nihoyasiga yetdi. Aka, barmoqlar og'rimadimi? Yo'q. Qiyin emasmi? Qiyin emas. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman kelishim, girjasi borlar. Gap yo'q, pastdagi nomerlarga murojaat qilib kelasizlar. Keyingi akamni qirsillatish, osilish jarayonlarini amalga oshiramiz. Akam 4-kelish, 12-osilishlari barmoq hammasi joyida. Bemalol kelsanglar bo'ladi, deyaptilar. Aka, ishlaringizga rivoj, joningiz sog' bo'lsin, mashqlarni davom ettirasiz, uyga vazifalar kirib olaverasiz. Cho'tki. Cho'tki. Xo'sh. Qo'llarni tortamiz va oyoqlarni ham boylab, tortib, bo'yindan tortib, manual terapiya. Umurtqada qonni yaxshi aylantirib olib, keyin vitijeniya, umurtqani cho'zamiz. Shunda disk cho'rasida qon yaxshi aylanadi. Yallig'lanishda ketadi, disk cho'rasi kichrayadi. Bizda maqsad grejani kichraytirish, imkon qadar greja kichraygandan og'riqlar qolish. Dori, ukol, tabletka bilan vaqtincha qoldirish emas. Qani oyoq tortiladi. Ketdik. Osilish jarayonlarini o'zingizlar kuzatishingiz mumkin. 1, 2, 3, 4. Bir-biridan farq qilmagan holatda 4 ta zarba berdik, hammasi cho'tki. Ikkinchi akam ham osilish jarayonlari tugadi. Aka qanaqa? Zo'r. Osilsa bo'ladimi? Zo'r, zo'r. Barmoqlar og'rimaydimi? Yo'q, yo'q. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, zo'r. Men mana yaxshi bo'ldim. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. Bu safar mashq qilib beramiz. Mashq 2-kursda edi. O'sha mashqlar sonini oshirib borish natijasida bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin. Ko'pchilik mashqlardan og'rib qoldim deydi do'stlar. Mashqlardan og'rimasligi uchun aynan sizni pog'onangizga qaysi mashq tushadi, o'shani bilib olsangiz og'rimaydi. O'zboshimchalik qilgan mashqlarda og'rib qolishi mumkin. Grejani millimetri va og'riqligiga qarab qilinadi. Pastdagi nomerlarga murojaat qiling, davolab berishimiz mumkin. Aka, katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Xonaga kirib olsangiz. Rahmat. Bizda yotoq ovqat muolaja hammasi ichida bemalol kelib davolansangiz bo'ladi.